Andijon mashina bozori. Hoz kirib ketyapmiz bozorni ichiga. Kamera o'zi turibdi aylanib. Prosta ham addin-addin yur, yo to'plan yursa bor. Mana damazlar qatoridan do'stlar, maloshli rangda damazimiz. Balon holatlari, kraskalari qanaqa aka? Kraskasi toza ekan. Motor hadovoylar qanaqa? Motor hadov, mosti dovush yo'q-a? Mosti dovushi yo'q ekan. Qancha yurgan? 130 ming yurgan ekan. Mana ichki ko'rinishlari, eshik holatlari, rushnoy. Poliklari bor, lilolin qilingan, sizdinglar zavodski holatda. Do'stlar. Ana ichki ko'rinishlari, o'rta holatda. Sizlar baho berasizlar do'stlar. Mana orqa ko'rinishlari. Taydan ko'rinishlari, gazlari bor. Mashina yaxshi holatda turibdi lekin. Yilini aytdiga aka? Yilini aytdiga? 2011 yil yurganini aytdik. Nech pul deyapsiz endi aka buni? 5200 kami bor. Variantga ham berasizmi? Naqd pulgami? Ha. Bank ham qilib bera olasiz? Beraman aka. Bank qilib bera olar ekan. Telefon nomeringizni ayting aka. 97 310 19 90. Aka bozoringizni bersin, telefon qursam. Ha do'stlar, labolar qatoridan. Rangi ummon rang ekan. Balon holatlari. Aka yilini necha dedingiz? 2006 aka. 2006 yil ekan. Mana eshik ko'rinishlari. Chikollari bor, lilolin qilingan, dinaga taqilgan. Mana orqa ko'rinishlari. Gazlari bor ekan. Balon holatlari. Yaxshi holatda turibdi. Aka nech pul deyapsiz endi buni? 6800 kam bor deyapsiz. Mana salon holatlari. 6800 kam bor. Yilini aytdik-a? 2006. Qancha yurgan yurgani? Yurgani probeg aka
İşleyirdim, işlemeydim, elime 73 metre ütülü ekim. Spilometre işlemeyin. İşlemese gerek, elime 73 metre ütülü. Nah bölge, neç bölge beri orası sende? Ben iki yaşam diyorum, o zaman. Telefon numarı zaten? 91'lik. 91'lik? 290. 290? 56-46. 56-46. Motor hada öyle joyda aka? Motor asfotu var hada öyle joyda. Motor asfotu var. Aka rahmat telefon kursanız. Bozoruz versin. Mana yana dostlar ohrangda 2002 yildagi labo'imiz. Mana ko'rinishlari. O'zimizda ishlab chiqarilgan. Ha. Balon holatlari yaxshi holatda. Yuritgan buni? 2002 yil ekan. Mana orqadan ko'rinishlari. Gazi bor a? Nechtali buni gazi? 80 tali gazlari bilan. Mashina yaxshi holatda turibdi. Mana eshik ko'rinishlari, ichlari mana poliklari bor, lilolin qilingan, chexol taqilgan. Mana do'stlar. Aka motor hadovoylar qanaqa? Hadovo yaxshi, aka rasxoti yo'q. Mosta dovushi yo'q aka. Motor hadovoylar yaxshi deyapti, mosta dovushi yo'q. Rasxoti yo'q deyapti. Variant kan berasizmi buni? Yo'q. Variant yo'q deki. Variant yo'q. Bank qilib berasizmi? Bilaveramiz. Nech pul deyapsiz endi aka buni? 6 kami bor. 6 kami bor deyapsiz. Nafil berse 5.5 ga berasiz ekan. Xudo xolasa beraveraman. Telefon nomeringizni ayting aka. 94. 94lik 566 566 275. 75 75. Bo'ldi, mana shu telefon nomeriga telefon qilasizlar, yozib qo'yamiz do'stlar. Bemalol telefon qilib, mashina o'zingiz nomingizda aka. O'zlarining nomi de ekan. Telefon qilib bemalol so'rayverasizlar. Aka rahmat, bozoringiz bo'lsin. Sog' bo'linglar. Xo'p, mayli. Mana yana bitta qizil mashinamiz Ford Scorpion deylar ekan. Mana balon ko'rinishlari. Hozir arqadan ko'rinishlarini ko'rsatamiz. Aka kraskalari qaytlarda bor endi. Orqa kapotda bor. Oldi orqa kapotda bor ekan. Polni bo'lgan ekanda. Oldi orqa kapot. Polni bo'lgan yeri radno ekan. Ichki holatlarini ko'rsatamiz. Mana ichki holatlari, eshik holatlari mana. Eshiklar kinopkali ekan. Kinopkali. Poligi bor, lilolin yo'q. Sidinalar zavodski holatda. Mana ichki ko'rinishlari. Aka necha ming yurgan endi bu? 600 ming yurgan. Gazmi bu? Propan. Propan ekan do'stlar. 65 tali propan ekan. Bu arqalarini ham ko'rsatib o'ramiz. Mana arqa ko'rinishlari. Zapaskalar bormi? Propan balon. Propan. Motor hadovoylar yaxshimi? Motor hadovoylar yaxshi ekan. Nechi pul deyapsiz aka endi buni? 2000. 2000 dollar kami bor. Bank ham qilib berasizmi? Beraveramiz. Variant ham bo'laveradi. 1000 dollar puli borga variant ham bo'laveradi. 1000 dollar puli borga variant ham qilib berasiz. Deyapti do'stlar, bank ham qilib berar ekan. Nomeringizni ayting aka. 93lik. 93lik 629 3737. 37 37 yilni aytdikmi? 85-yil. 85-yil ekan. Aka telefon qilishadi. Bozorlaringizni ko'rsin, rahmat. Xo'p. Mana yana bitta mashinamiz, oq rangda 08 ekan.
holatlari yaxshi holatda mana balon holatlari. Mana arkadan ko'rinishlari. Mana arkadan ko'rinishlari. Aka kraskalari bormi endi buni? Toza zavodskiy. Kraskalari toza zavodskiy holatda. Branta udar kaltayi yo'q. Ha. Mana davishlari zavodskiy nasoskiy bech. Ama ishlay datchilari. Hamma yo'q ishlaydi. Nechtalik endi bu? 35 talik. 20 kilo sig'adi. 35 talik mana taylari ham chirimagan yaxshi holatda turibdi do'stlar. Yurgani qancha? 115 ming yurgan. 115 ming yurgan. Mana eshik ko'rinishlari do'stlar, rushnok. Mana ichki holatlar lilonni qilingan, poliga bor ekan, chexol taqilgan. Mana ichki holatlari. Mashina yaxshi holatda turibdi do'stlar. Hozir motorlardan ishlatib. Motorlar. Rol gidralik emas abimmi? Yo'q, lekin gidralikdan farq yo'q. Mana motor ko'rinishlari. Val normal, gazoporshin normal, standart. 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 Olarkan minarkan. Olarkan minadi. Buni hiç shilini netgan emas, val gilzalari. Standart. Moyemaydi. Motor, hadavoy hamma yo'q joyda. Rasvoti yo'q motorda? Umuman rasvot yo'q. Nech pul deyapsiz endi aka? Buni 2700 kami bor deyapti. 2700 kami bor. Variantga ham berasizmi? Yo'q, buni naqd pul. O'zi orzam bitta tikayotib pul olyapti. Bank qilib bera olasizmi? Yo'q, naqd pul qila olaylik. Naqd pulga o'ris chesno odam egasi. Naqd pulga 2700 kami bor deyapti. Kami bor. Telefon qilasizlar, hozir nomerini aytadi akamiz. Nomeringizni ayting. Nomerni ayting. Aka zavodskoy o'zini zapas kraskalarigacha turib ortadi. Zavod, zavod bergan kraskalarigacha. Telefon nomeri, men bittasini aytaman. 94 438 33 99 telefon raqamiga telefon qila olasizlar do'stlar. Akamiz oladi, mashina yaxshi holatda. Kechkalar nafas olmaydi. Birinchi kechkalari ham ishlaydi ekan. Yaxshi holatda deyapti. Bemalol telefon qilib bog'lana olasizlar do'stlar. Mashina yaxshi holatda. Balon bo'lishlari ham yaxshi. Kraskalari toza deyapti. Yangi yurmaga Spark'imiz bor. Mana yangi Spark. Aka telefon qilishadi, bozorlaringni bersin, sog' bo'ling. Ho'p.